G'alati o'tayotgan Afrika Kubogi haqida. Gambiyaga qarshi o'yin oldidan tashkilotchilar Mavritaniya madhiyasini topa olishmadi. Ular bunga 3 marta urindi, ammo oxir-oqibat futbolchilarning o'zi jonli madhiyani ijro etishlarga to'g'ri keldi. Tunis Mali uchrashuvini boshqargan hakam yaxshigina qo'llar tushirdi. U avvaliga 86-daqiqada final qushdagini chaldi. Keyin esa xato qilganini bilib jamoalarni maydonga qaytardi. Va asosiy vaqt tugashiga 11 sekund qolganida uchrashuvni yana yakunlashga qaror qildi. Burkina Faso Tunis uchrashuvidan oldin o'tkazilishi kerak bo'lgan matbuot anjumaniga noma'lum shaxs kirib, mikrofon va kabellarni yig'ishtirib olib chiqib ketdi. Keyinchalik tashkilotchilar barcha qurilmalarni ijaraga olgani va pullarni vaqtida to'lamagani tufayli shunday qilingani ma'lum bo'ldi. Malavi termasi ustozi musobaqa tashkilotchilari kichik darajadagi terma jamoalarga past nazar bilan qarayotgani va ularga ovqat yetmay qolayotganidan shikoyat qildi. Kamerun va Komor orollari uchrashuvi esa alohida mavzu. Komor orollarida o'yin oldidan kiperlar bilan bog'liq muammolar yuzaga kelgani tufayli darvozaga bo'yi 172 sm bo'lgan himoyachi turdi va u darvoza tomon yo'llangan 6 zarbadan 4tasini qaytardi. Shuningdek, uning libosidagi raqamni skotch bilan o'zgartirishga to'g'ri keldi. O'yin davomidagi tiqilinchda esa bir necha kishi halok bo'lgani ma'lum bo'ldi. Gvineya Zimbabve uchrashuvini musobaqa tarixida ilk bor ayol hakam boshqardi va o'yin davomida u kartochkasini yo'qotib qo'ydi. Kartochkani topishda esa futbolchilardan biri unga yordam berdi. Bizda hozircha shu.